Salom bolakay. Salom. Qo'lingdagi shokoladni menga bera olasanmi? Fol ochib qo'yaman. Fol. Men folga ishonmayman. Unda 10 ta. Yo'q. 100 ta shokoladni qo'lga kirishni istaysanmi? Senga zo'r sirini o'rgataman. Qanday qilib? Xullas, eshitib tur. Har bir odamning o'ziga yarasha siri bo'ladi. Sen xohlagan odamingni oldiga borib, "Men sizning siringizni bilaman" desang, ular sirlari fosh bo'lmasligi uchun senga istagan narsangni muhayyo qilishadi. Misol uchun, shokoladni. Agar bu so'zlarni 100 ta odam eshitsa, 100 ta shokolad. Qalay bo'lakay? Qo'yli. Yana kompyutermi? Uy vazifalari-chi? Hammasi chala. Meni hech narsani bilmaydi deb o'ylaysan shekilli, a? Meni ham sirlaringizni bilmaydi deb o'ylaysizmi? Hammasini bilaman. Buni oyinga sovg'a qilmoqchi edim. Bunga hali bir oy bor. Ungacha indamasdan yura olasanmi? Oye. Ha bolam, ki o'tir. Men siringizni bilaman. Oy. Sekin. Dadang eshitib qolmasinlar. Ishda jahli chiqadi. Men uni tug'ilgan kunda aytmoqchiman. Ungacha jim yura olasanmi, o'g'lim? Men sirlarni bilaman. Hammasini bilaman. Keyingi haftada buni maktab devoriga osib qo'yamiz. Ustoz buni hech kim bilmasin deganlar. Hech kimga aytib qo'ymaysanmi? Tushundingizmi? Endi qolgan ko'chatlarni haligi Men hammasini bilaman. Ye, ke. Voy barakalla, barakalla. Mana, maktabimizda mehnatkash bolalar bor deb aytmaganmidim sizga? Ana endi hasharga 4-A sinfining ham hissasi qo'shiladigan bo'ldi. Qanaqa hashar? O'sha sen bilgan ertangi hasharda? Yuqori sinflardan ko'ngilli bolalardan olmoqchi edik. Boshlang'ich sinflardan o'zlari chiqib qolishdi. Barakalla. O'zi mayda sinflarni umuman hasharga olamiz demovdik. Sen ishtiyoq bilan kelsang, bo'pti, olamiz. Yozib qo'ying.
Husanboy hasharga o'z ixtiyori bilan yozildi.